Ha, termostat ham, включатель ham qo'yilmaydi. Включатель dan birinchidan foydasi, ani pastdan yoqdi, revers qilish kerak bo'ladi. Revers qilib, unga yana rele ishlatish kerak boshida. Undan ko'ra освещение si bo'ladi. Zinada nima bo'ladi? Yeri o'zi shundoq ham zinasi yonadi avtomat. A bizada yo brasi bo'ladi, yo lyustrasi bo'ladi, ikkita gruppasi bo'ladi zinada eng ko'pi bilan, to'g'rimi? O'shani датчик присутствия dan yoqadigan qilamiz. A boshqa joyga bitta termostat, koridorlarimizda termostatlarimiz bor, katta planshetimiz borku, shu planshetdan mehmon pehmon kelganda yoqib o'chiradigan qilib qo'yiladi. Датчик присутствия faqat 220. Faqat 220. Щит dan hech narsa kerak emas, yo'q? Yo'q, hech nima kerak emas. A u свет gruppani, misol, датчик присутствия qayerdan anaqa qiladi? Programma orqali aniqlab, ulab qo'yiladi, belgilab qo'yiladi, birlashtirib qo'yiladi. Санузел li вытяжка ham? Санузел li вытяжка ham, u ham. Undan kelayotgan signalni 30 ta joyga bog'lab qo'ysa bo'ladi, xohlasa. 30 xil narsani yoqib o'chiradi. Ha. 30 xil narsani yoqib o'chiradi. 30 xil narsani yoqib, bitta komanda bilan, misol uchun, bitta sizni ko'rishi bilan nimalarnidir yoqib, nimalarnidir o'chirib tashlaydi. Do'stdan вытяжка alohida kerak. Yo, relesi alohida bo'ladi, вытяжка ni o'zi relesi alohida bo'ladi. Siz mana kirdingiz санузел ga, присутствие turibdi, bizada присутствие turibdi o'rtada, санузел mana bu eshigi. Eshikdan kirganingizda, misol uchun, bizada вытяжка bor, вытяжка bor, misol uchun, mana bu yerda mebelni освещение si bor и, misol uchun, to'rtta galogenimiz bor. Misol, kirdi, misol uchun, bunga aytasiz, anaqaga, датчик присутствия ga aytasiz. Misol uchun, kunduz kuni kirganida faqat mana bu bilan buni yoqqan, programma qilayotgan paytda. Ne programma qilgan paytida bu bilan buni yoqadi. Aytasiz, 12dan keyin galogenni ham qo'shib yoqqin deysiz, xohlasa galogenni ham qo'shib yoqadi. 11dan keyin galogenni o'chirgin, yonmasin, faqat mana bu yonsin desangiz, faqat shu yonadi. Umuman qizig'i yo'q unga, присутствие ga umuman qizig'i. Siz присутствие programma qilayotgan paytingizda so'raydi, nimalarga man komanda beray deb. Endi hozir освещение ga alohida sim, вытяжка ga alohida To'ppa sim. to'g'ri, ha. Har doim shunaqa bo'lgan. И anaqa bo'ladi-ku, u yerda через блок питания ishlaydi подсветка. Подсветка ngiz, blok питания si mana shu galogenni ichiga tiqasizda. 220 keladi, bergandan keyin anaqa bo'laveradi. Agar просто xonalaringizda подсветка larim bor, man unga alohida 12 volt, ana holda 24 volt olib chiqaman deydigan bo'lsangiz, kamida to'rtli или oltili kabel tortishingiz kerak питание.